Assalomu alaykum. İsmim Furqat, familiyam Yo'ldoshev. Bo'stonliq rayonida Azral kentda yashayman. Navroz mahallasida turaman. Ko'chamning nomi Fazilla Xo'jayev. 62-chi uyda turaman. Kecha marakada og'aynim o'tganda maraka emas, ko'mishgandan keyin tursak, mahalla komiteti telefon qilib oldi, qatasiz deb. Ben uyda emasman. Og'aynim o'lgandi, ketaydim desam, shu og'ayningizga bo'lsangiz, ko'cha chiqib turing dedi. Ben mayli chiqib turaman deb chiqib tursam, bitta damasa kelishdi-da, menga 900 mingga qo'l qo'ydirishdi. Qalam yozilgan ekan 900 ming. Qo'l qo'ydirishdi-da, keyin qarasam 900 ming beradim desam, 500 ming berdi. Mahalla komiteti kelib, "Aka, mashinaga shukr qiling" dedi. Mahalla komitetini ismi Abduhani. Mashinaga shukr qiling, ertaga sizga tushuntiraman dedi. Keyin kechqurun kelib telefon qilsam, o'ziga mashinaga shukr qiling deyapti. Keyin nega men 900 mingga qo'l qo'ydirib 500 ming berdilaring, qo'yani qani desam, siz aralashma ishingiz bo'lmasin deyapti. Ben sizga murojaat qilgani, mana nomer hisobi sizga murojaat qilyapman. Qo'lingizdan kelsa yordam bering. Bular prezidentni nomini yomonlab, mana shuncha prezident yaxshilik qilsa ham, bular pulni olib qolib, bergisi kelmayapti. Mahalla komiteti, prokuraturami, kim bilmayman. Bittasi men prokuraturadanman deb, Alov degan yigit menga do'q qildi. Siz bular ash pul sizga deb menga do'q qildi. O'zim nogironman. Hali pensiyam chiqmadi, mana o'tiribman. Sizdan iltimos, qo'lingizdan kelsa yordam bering. İltimos, rahmat. E'tiboringiz uchun rahmat. Nima yo'q mana? Hammani. Bittadan ikkitagacha, ikkita, uchta oila a'zosi. 1, 2, 3ta bo'lsa 500 ming. Assalomu alaykum. Undan keyin mana ko'p bo'lsa, chunki mana 3tadan uy olmadi. 4, 5, 6 va assalomu alaykum. Va undan hokazo ko'p oilalarning 1 milliondan berilgan. Bu mana tuman hokimining birinchi sektori bo'yicha jami 63ta fuqaroga 500 mingdan 76ta fuqaroga 1 million so'mdan pul kelgan. Endi buni mana mahalla kesimida vedomosi bor. Mana mahalla kesimida vedomosi borda, mana bu yerda Navroz mahallasiniki. Mana har birini Xalq bankining kassiri, mahalla raisi mana qo'l qo'yib tasdiqlagan. Mana Navroz mahallasida. Mana Yo'ldoshev Furqat nima? Jo'rabayev. Mana Navruz, mana 500 ming pul mana o'zlari qo'l qo'yib oldi. Qo'l qo'ydim, qo'l qo'yib oldim. Qachonlar kelishdi? Endi qolib turing. Men o shahrimdanmi, kasalimdanmi aytdim, "Bu 900 ko'rindi menga. Bu 900 dedim" deb. Kim, ha, istiring. Sizlarda 1 milliondan beribdi. 1 milliondan yuzi qarshi ketdi. Yana 100 yozdimda. Azob aqimda, rani kelmoq bo'ldi. Buni ham kechasi qo'rtam turgan qo'ldi. Balki noto'g'ri bilaman. Yerenmiş yükseğince, hani şıldır şu attı. Bu arı güç gül yükseğince, şu onunla onu. Ha, aslında. Kıyın, tezir de, tam ege 1 milyon bir ortadan için, bana ne kem verdi, dıp, böyle ki telefon kılıçı başladın. Kim kendi bana hazır, hazır, bana abdülüp, avaz, çüntürgeni için, kursgeni için, bana lupada gördüm, hançaki kol koyganım mı? Diye ümitsiz kıldım. Allah'ın huzuru razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Rahmet.